Hojiboy Tojiboyev aytganlaridek, O'zbekistonda traktor haydovchilariga qizinaverish. Germaniyada shpargel teruvchiligi uyini to'risidan joy berishadi. Qachon pishadi jonon? Bir soatcha pishadi. Gap desa qop-qop Germaniyalik so'zchi Manheimdan topib turib, shpargellarimizni tozalab, tuz, 50 gram sariyog' va suvimizni solib, 15-20 minutga qaynatishga olib qo'ydim. Adajonimizga makaronni yoqtirmaganlar uchun kartoshkamizni chips holatida 15-20 minutga qaynatib oldim. Ungacha shpargellarimiz ham pishib oldi. Jani emislashib ketmaylik deb go'shtimizni ham qovurib, yumshoqqina qilib pishirib oldim. Ana endi eng qiziqarli joyi sovsiga yetib keldik. 50 gram sariyog'ga 2 qoshiq unni solib aralashtirib olamiz. 200 gram qaymoq, 100 gram sut solib olib, venchik yordamida tinmasdan aralashtiramiz. Tuz, chesnochniy priprav va peterzilia va 100 gram mozzarella sirini solib 2 minut qaynatib olamiz. Duxovkaga qo'ysa bo'ladigan idishimizga olivkovoy masladan surib olamiz. Tayyorlab olgan sirli sovusimizni bir qavat qilib surib olamiz. Ustidan pishirib olgan kartoshkalarimizni solib olib, qoshiq yordamida tekislab olamiz. Kartoshkalarimizga ozgina tuz sepib, go'shtlarimizni yoyib chiqamiz. Shpargellarimizni ham taxlab, ustidan mazali bo'lgan sovusimizni surib chiqamiz. Bu mozzarella siri bilan yana ham mazali bo'ladi deb, ustiga sepib, duxovkaga 5 minutga jo'natamiz. Bunaqangi mazali bo'lgan shpargelni sizlar ham tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Retseptim yoqqan bo'lsa, germaniyalik so'zga like